Assalomu alaykum hurmatli obunachilar va shu videoni tomosha qilib o'tirgan ashaddiy YouTubechilar. Siz ko'rayotgan kanal meni kanalim. Men bo'lsa shu kanal direktori Husanki ham bo'laman. O'shanchun kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, qizil podpisatsiya tugmasini rasa bitta bosib, kulrang qilib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Chunki har bir video qilolmayman men. 15 gün, 20 günda bitta qilaman, tozasidan qilaman. Agar siz toza videolardan bebahra qolib ketmayman desiz, podpisatsiyani oldidagi qo'ng'iroqchani ham bitta bosib qo'ying. Qachon video qilsam, sizga SMS boradi. Endi mana bu videoni boshlaydigan bo'lsak, men sizlarga ko'p blogerlar qilmagan ishni qilmoqchiman. Shu to'ylarimdan chetcha qo'yib bermoqchiman, qiziq joylardan. Endi to'ylarga keladigan bo'lsak, birinchi chipron to'ydan boshlamoqchi biz. Yosh bo'lganman, o'ma mazza qilganman. Biz 3ta aka-uka bo'lganmiz. Hasan, men, ukam bo'lgan Tohir. Uchovimiz to'yimizni bitta qilib o'tkazdirishgan. To'yda buni moda bo'lgan. Hozir ko'rasizlar. Endi mana shu joyga bitta reklama bo'ladi. O'zimiki. Mana YouTube ga shapka qildirmoqchi bo'lsalar, chotka qilib qilib beramiz. Arzonroq qilib beramiz endi. O'tgan safar qimmat aytdi, 2-3 kishi qochib ketdi. O'zi bilan kimligini ko'rib turganlar bo'lsa. Shu. Hozir bizda 94-yilgi musiqiy tanaffus. Mazza qiling, eshiting. Monuna aşılarla moda bugün. Bu yanımda bu diye sandım sen haberde. Bu yanımda bu diye sandım sen haberde. Senin kıyamına o'rtoqlar, endi nikoh to'yiga keladigan bo'lsak, bizning to'y 2014-yili bo'lgan. O'sha paytda bir bachkana qo'shiqlar aytib, haligi sal taniqliroqdi, ko'p odam qana bo'ldi to'yingiz degan uchun o'zi mana shundan kelib chiqdi bu videoni qilish. To'yda ja na bo'lmagan, oddiy bo'lgan. Bizda guruhimiz milliy guruhi degan guruhda Azamchi Qivizaga qatnashib yuradigan bola bo'lgan reperimiz. Uni o'rtoqlari bilan qivizchilar bilan yaxshi edim. Qisqasi ular o'yinlarga tushib, ja, buni unaqalar qilib tashlagan, o'shani sizlarga qo'yib beraman. Alahon ukamiz uchun Lambada! Opa, Ganga Style! Ganga Style! Wop, wop, wop! Ganga Marhamat, Lambada, ko'ramiz.
Azizam chi bilan Sardor Xopis to'yda bitta tabrik qilgan, qo'shiq aytgan. O'zimni qo'shig'imni o'zimga ishlatgan. Bitta o'shani eshitinglar. Ki shu bilan videoni tugatib yuboramiz. Patli bo'lay aka. Albatman kota bola bo'lganim yo'q ko'p, lekin qizlarni ko'rib uylangim kelib qoldi ko'p. Biraman albat siz bir baxtli bo'lasiz, ikki yosh hayot yo'lingiz ravon bo'lsin, ko'zingizdan oqmasin yosh. Yana kelib ketagiz to'la farzand ko'rasiz, xudo bersin to'rtta o'g'il orqasidan ikkita qiz. Otli otda bo'lasiz umr yo'lingizda, albat baxtli bo'lasiz namoyon ko'zingizda. To'ydaman, to'ydaman baxshi akam, to'ydaman. Osiyoda bir qiz ko'rdim o'sha janon. Sehrli oqshom xursandchilik avjoladan jon har bir yurakda kuchli hayajon orzuingiz amalga oshmoqda xolajon Bugün sizlarga qo'yib bermoqchi bo'lgan videolarim shundan iborat edi. Kelgusi videolarda uchrashguncha xayr deb qolamiz. Deb televizorda gapiradi, bizda bunaqa demaymiz. Videoni oxirigacha ko'rgan bo'lsangiz katta rahmat, layklar bosib bo'lgan bo'lsangiz undan ham rahmat. Sog' bo'linglar. Roza Ramazon oyida hamma qilgan ibodatlaring, tutgan ro'zalaring, aytgan salovatlaring Alloh dargohida qabul qilsin. Tong sahardan ertalab sochlarimni tarab tarab oynaga bir qararman, sen tomona borarman. Chang ko'chadan shoshib tushib dadil dadil qadam bosib mahallangdan o'tarman, ko'zlaringga boqarman, yugur o'tarman. Derazangga parvona boqarman. Hey hey champaya, hayollarim sandaya champa.